xulosa qilishimiz kerakki, bizga uzatilgan qo'lni agar imkoniyatimiz bo'lsa hech qachon bo'sh qaytarmasligimiz kerak. Avvalambor Alloh bizni hammamizni shunga bir qurbatli qilsin, qurbi yetadigan qilsin. Biz birovga yaxshilik qilarkan, eng avvalo o'zimizga yaxshilik qilayotganimizni hech unutmasligimiz kerak. Qushni qafasdan aytishadi-ku, ozod qilayotgan odam qushni ozod qilmayapti, u o'zini ozod qilyapti deydi. Shuning uchun biz kimgadir yordam qilayotgan bo'lsak, boshqa qilayotgan bo'lsak, bundan hech kibrlanmasligimiz kerak. Hatto ichimizdan men mana yordam qilib qo'ydim-ku, men yaxshilik qildim-ku, deb rozi bo'lib qo'yish kerak emas. Ya'ni insonni o'zidan rozi bo'lib ketishi ko'p muammolarga yo'l ochishi mumkin-da. Rohatlanishi, xotirjam bo'lib qolishi. Ustozlarimizning bir gapi bor edi. Xotirjamlik derdi. Paryostiqlar insonni kasal qiladi. Abdukarim Mirzayev, jurnalist, rejissyor. 1982-yil Surxondaryo viloyati Denov tumanida oddiy ish oilasida tavallud topgan. U hozirda Turkiyadagi universitetlardan birida jurnalistika bo'yicha magistratura bosqichida tahsil olmoqda. Abdukarim Mirzayev bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda kichik hikoyalar orqali ko'plab muxlislarga ega bo'lib bormoqda. Bugun qahramonimiz bilan uning ijodi, hayotdagi qiyinchiliklar, olgan yaxshi va yomon xulosalari, yoshlar va jamiyatdagi ijtimoiy muammolar, shuningdek, muxlislar munosabati va yana bir qancha qiziqarli mavzularda suhbatlashdik. Hozir suhbatimizning birinchi qismini tomosha qilishingiz mumkin. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda yaxshigina auditoriyaga ega bo'lib boryapsiz, mashhur bo'lib boryapsiz. Bu bilan albatta tabriklaymiz. Aslida bu yo'nalishdan ko'zlangan maqsad nima? Bundan ko'zlangan maqsadim nima? Men ishimni qilyapman deb o'ylayman. Va buni halol, to'g'ri, foydali bir shaklda bo'lishini istayapman. Oldinlari masalan biroz murakkab nuqtada kelardim. Mavzularni yoritishda yoki biror bir mavzuda mulohaza yuritishda murakkabroq, qiyinroq, tushuniksizroq nuqtadan kelgan paytlarim bo'lgan. Balki o'shaning uchun odamlar biroz uzoqroq bo'lgan bo'lishi mumkin mendan. Lekin bugun men biroz nimaga, ya'ni har qanday boyagi nima deydi? Televideniya madaniyatiga oid bo'lgan chegaralarni boshqalarda go'zal bir shaklda o'shani hisobiga balki odamlar samimiyroq, yaxshiroq qabul qilayotgan bo'lishi mumkin. O'sha tekst narsalardan qochishga, odatlangan jumlalardan qochishga, balki hech qanday matnlarsiz, hech qanday tayyorgarliklarsiz kamerani oldida o'tirishga borgan sari o'zimni ichimga ko'proq kirib borishga harakat qilyapman. Va bu holat odamlar tomonidan juda samimiy yaxshi qabul qilinyapti. Bundan xursandman. Masalan, siz bir ish qilayotgan bo'lsangiz, u ishingizdan bitta odam foyda olsa, bir marta xursand bo'lasiz. Mingta odam foyda olayotgan bo'lsa, ming marta xursand bo'lasiz. Alloh rizqimizdan beryapti buni orqasida. Alhamdulillah. Ya'ni bunga hech bir nimamiz yo'q. Ya'ni lekin buni ishni qilishimizdan maqsadimiz emas. Bu ish sabab bo'lib biz agar Alloh bir shaklda rizqlantirib qo'ygan bo'lsa, buni ham inkor qiladigan darajada jur'atimiz yo'q. Qabul qilamiz. Boshimiz ustiga rozimiz shu ish orqali. Musofirchilikdamiz. Bu yerda hayot O'zbekistondagidan boshqacharoq. Bu yerda o'sha masalan bir ko'rsatuvni pul topish degan ma'noni tushuntirishga harakat qilyapman-da. Bir ko'rsatuvda syomka jarayoni, montaj jarayoni, texnika, boshqa hammasi buni hammasi pul turadi. Hech kim bizni boyagi nima deydi? Dadam aytardi, seni bu chiroyli ko'zingga qarab hech kim ishingni hal qilib bermaydi dedi-da. Ya'ni kallani ishlatish kerak derdi. O'shaning uchun odamlarga ko'rib borayotgan o'sha tayyor mahsulot tayyor bo'lguncha bo'ladigan jarayonlar uchun, ya'ni nima deydi? O'ziniki o'ziga deydi-ku, o'zidan topgani o'ziga xarj bo'lyapti. Maqsadimiz shu, o'zimizni halolroq, tozaroq ishimizni qilish, boshqa hech bir nima yo'q. Abdukarim aka, aytingchi, mana shu hikoyalaringizdan keyin, mana ko'plab videolaringizdan keyin ham sizni tanqid qilganlar bo'ldimi? Ey, aql o'rgatma, ey, bu ishingni qo'y, deb masalan ijtimoiy tarmoqlarda bir
salbiy fikrlar oldingizmi mana shu ijodingiz orqali? Ijobiy fikrlarga nisbatan olib qaraganda yo'q darajada bor. Yo'q darajada, ya'ni hech et, masalan 100 mingda bitta deydi. Unaqa nimalar ham bo'ladi va masalan hali videolar yoqilmasdan turib nima deydi, dislike qo'yadiganlar ham bor-da. Hali video yoqilgan yo'q. Uni nimaligi nima qilingan yo'q. Men o'ylayman bu mazmuni ham hali ma'lum emas, lekin hali o'sha paytda o'zida yoqmadi degan belgini qo'yadiganlar bor. Bularga men o'ylayman, u yerdagi mavzu emas, ularda bu ichidagi narsasi meni o'zimga nisbatan deb o'ylayman. Va buni juda ham normal qabul qilaman. Ya'ni bu meni zarracha og'ritmaydi. Ya'ni har xil odamlar bor, hammaga yaxshi ko'rinish hech qachon niyatim bo'lmagan. Agar bo'lganda ham buni hech kim uddalamaydi. Shuning men o'zim uchun to'g'ri deb bilgan narsalarni o'zimni qo'limdan keladigan rost bir shaklda, samimiy bir shaklda qilishga urinyapman. Hammaga yoqishga majburiyat degan narsa yo'q. Unday nimam yo'q va nima deydi? Tanqidlar, agar jiddiy tanqidlar bo'ldi, bo'lmadi emas. Jiddiy tanqidlar bo'ldi. Olimlar tarafidan ozgina kamchiliklarimizni to'g'rilagan nimalar bo'ldi, adabiyotshunoslar tomonidan boshqa. Bularning hammasi qabulimizda, ya'ni qabul qilamiz. Hech bir rost bo'lsa, samimiy bo'lsa, hammasi qabul va keyingi ishlarda bu imkon qadar tuzatib boryapmiz. Men buni hammasi menining, ya'ni men buni hammasini o'zim uddalayapman degan narsa yo'q. Atrofimdagi o'sha katta-katta olimlar, adabiyotshunoslar, tarixchilar, din ilmidan mukammal bilimga ega bo'lganlar, bular har doim o'sha hikoyalarda, rivoyatlarda, boshqalarda yordamchi bo'lishadi. Bu yeri sal oshib ketdi, bu yeri sal kamayib qoldi, men bu nuqtasini tashlab ketdingiz deb tuzatib turishadi. Keyin men ham mana shu masalan rivoyatlarda, agar diniy ummati bo'lsa, shu diniy olimlarimizdan bir o'tkazib olyapman, ularga bir aytib beraman, xato qilmayapmanmi, to'g'ri qilmayapmanmi. Men istardim odamlar biz aytayotgan hikoyalar nima, bu hikoyalar orqali aytmoqchi bo'lgan gaplarni eshitishlarini istagan bo'lardim. Hikoyalar to'qima bo'lishi mumkin. Ular bir vosita xolos. Bu yerda asosiy mazmun ibrat. Mazmun uni hissalarida, ibratlarida. U yerda nima demoqchimiz biz uni? Men hikoyani har doim bir aytmoqchi bo'lgan gapimni quvvatlash uchun keltiraman. Hikoyani quvvatlash uchun bir gap keltirmayman. Fikrimni isboti, tasdig'i sifatida u hikoyalarga suyanaman. Ya'ni odamlarimiz shu nuqtadan yaxshiroq qabul qilishadi, yaxshiroq, osonroq tushunishadi deb o'ylayman. Abdukarim aka, bugungi kunda o'sha yoshlar bir qolipga tushib qolgan degan fikrga qanday qaraysiz? Bunday bo'lishi mumkin emas. Yoshlar bir qolipga tushib qolishi bu shunchaki nima gaplar? Yoshlar bir qolipga tushmaydi, buni iloji yo'q. Hamma har xil hayotda yashaydi. Hamma har xil oiladan chiqib keladi. Hamma har xil tarozilarda o'lchanib yashaydi. Masalan, meni oilamdagi tarz sizning oilangizga to'g'ri kelmaydi. Biz hatto bitta maktabga borib, bitta sinfda o'qisak ham, bizga qilinayotgan munosabatlar har xil bo'lgani uchun bir-biriga o'xshab qolishi mumkin emas. Agar endi umumiy tepadan olib qaraydigan bo'lsak, umumiy yuqoridan olib qaraydigan bo'lsak, darajalarni nimasidan kelib chiqib qaraydigan bo'lsak, har narsaning boshi bor, o'rtasi bor, oxiri bor. Boshi, o'rtasi, oxiri bo'lgan narsa bir butun narsa sanaladi. To'g'rimi? Endi yoshlarimiz hammamiz bir boshlang'ichga egamiz va bir oxirimiz bor. Ya'ni kelish va ketish nuqtalarimiz aniq. To'g'rimi? Lekin o'rtamiz aniq emas. Mana shu o'rta bizni o'rab turgan oila, jamiyat, odamlar, bizni o'rtamizni qanday yashashimizni, ya'ni bir butunni qanday to'ldirishimiz bizni o'rab turgan odamlarga bog'liq. Shunday ekan, biz hech bir shaklda
bir qolipga tushib qolishimiz mumkin emas. Bir qolipga tushish deganda umumiy nimani olishimiz mumkin? Masalan, deylik, NASA'ni o'tkazgan bir testini aytib berishim. NASA'ni o'tkazgan testi masalan, deylik, bolalar, maktab yoshigacha bo'lgan bolalarda muammolarni hal qilish iqtidori 98% ekan. Mana shuni diqqat qilsangiz, 98%. 10 yosh bolalarda qarang, maktabga borishi bilan bu iqtidor 30% bo'lib qoladi. Maktabga borishi bilan 10 yosh bolalarda, ya'ni deylik 3 yil 4 yil o'qigandan keyin 98%dan 30%ga tushdi. Endi aytaylik 15 yosh bo'lganda, ular 15 yosh maktabni tugatayotgan payt, to'g'rimi? Ana shu payt 12% bo'lib qoladi. 12% muammolarni yechish iqtidori. Endi u ulg'aygandan keyin, universitetlar tugatgandan keyin bu 2% qolar. Nega bunday bo'lyapti? Nega boyagi maktabga borguncha 98% muammolarni yechadigan, chiqishimli, har qanday holatdan bir yechim topadigan bir yosh bola institut tugatganda 2% bu iqtidori qolyapti, 98% yo'qolyapti. Chunki ta'lim shunga qaratilgan. Bir ishchi tarbiyalashga qaratilgan. Endi 21-asrda bular ishga yaramaydi. Hech bir shaklda agar kim mana shu tizimni uzoq davom ettirib, shunda davom etaman, hech narsani o'zgartirmayman desa xatoga yo'l qo'yadi. Chunki insonlar bu shaklda yetishtirilgan insonlar qiladigan ishlarni deyarli hammasini bundan keyin robotlar oladi. Endi insonlarni aqlli jamiyatlar insonlarni robotlar qila olmaydigan ishlarga tayyorlash bo'ladi. Robotlar qila olmaydigan ishlarnigagina tayyorlangan yoshlar, jamiyatlar endi 21-asrda nima qilmaydi? 21-asrda ta'limning maqsadi maqsad yarata olish. Tushuntira oldimmi? Insonlarni yashashi uchun maqsad yarata olish. Qarang-da qanaqa asrga kelib qoldik-da. Analiz qila olish qobiliyati kerak endi odamlarga. Sherikchilik, tez chiqish olish kerak endi odamlar bilan. Demak, Abdukarim aka, bugungi yoshlarimizga nima yetishmaydi sizningcha? Bugungi yoshlarimizga halol, insofli, vijdonli, to'g'ri, e'tiqodli tarbiyachilar, ustozlar yetishmaydi. Xuddi shunday. Endi jamiyatni ertangi kunini ko'p jihatdan yoshlar belgilaydi. Masalan, bugun vijdonan o'zini men bu ishga loyiq emasman. Men yaxshi o'qituvchi emasman. Men o'zimni o'rnimda emasman. Men faqatgina shu 1-2 so'm oyligimni mana shu yerdan olay, ishsiz qolib ketmay. Shu sabab bilangina men bu yerda bilmaganim ishni, qo'limdan kelmaydigan ishni qilyapman. Men bu ishdan voz kechib tijoratimni qilay, boshqa bir ishimni qilay. Meni qo'limdan o'qituvchilik kelmaydi. Men birovlarning bolasini tarbiyalashga loyiq bo'lmaganim holda ularni tarbiyalay olmayman deb vijdonan ishidan ketadigan odamlar kerak jamiyatimizga. Bu nafaqat o'qituvchilar, bu shifokor bo'lsin, kimki o'zini kasbini egasi bo'lmasa, mutaxassisi bo'lmasa, vijdonan bu ishni o'zini egalariga topshirish kerak. Agar millatda bunday kuchi, bunday irodasi bo'lmasa, rivojlanishni yana ko'p yillar orqaga suraveradi. Bir misol aytaman. Yaqinda bir joyda qayerda esladim, bir hikoyada esladim buni. Bir tikon bir sarkarda minib ketayotgan otni oyog'iga kirsa, u ot yurishdan sekinlaydi, to'g'rimi? Ot yurishdan sekinlarkan sarkardani yurishi ham, manzillarga yetib borishi ham sekinlaydi, to'g'rimi? Boshqaruvdagi kuchi sekinlaydi, to'g'rimi? Lashkarni bir manzilga olib boradigan muddat uzoqlashadi, to'g'rimi? Va mana shu jangda vaqtida kerakli pozitsiyani egallay olmagani uchun bu qo'shin yutqizadi u jangda. Bu jangda yutqizishining asosiy sababi nima bo'ldi? O'sha otni tuyog'iga kirgan tikon bo'ldi.
Bugun o'zi loyiq bo'lmagani holda biror bir vazifada kim turgan bo'lsa, ular ana shu tikonlar. Xalq o'zini o'ylamay, odamlar o'zini o'ylamay, xalqini o'ylayotsa, faqat o'zini oilasini o'ylashdan teparoqqa chiqib, davlatini o'ylash darajasiga yetib kelsa, ular albatta loyiq bo'lmaganlari ishdan ketadi. Va u ishlarni loyiq bo'lgan odamlarga, u o'rinlarni bo'shatib beradi. Jamiyat shunda rivojlanadi. Bo'lmasa, hali ko'p qiyin yo'llardan o'tamiz. Agar shunday bo'lmasa, bu nega unday? Chunki loyiq bo'lmagan odamlar ishini do'ndirib qila olmaydi. Hech bir shaklda qila olmaydi. Yolg'on aralashtirishadi, boshqa narsalarda aralashtirishadi. Qilmay turib qilayotgandek ko'rsatadi. Mana shu yerda o'zida nima deydi? Soxta bir nimalarni ichida. Ya'ni odamlar o'zini o'zi aldashdi, bas qilish kerak. Ota-onalar bolamni tarbiyasini maktabda zo'r qilib beryapti degan yolg'onlardan bas qilish kerak. O'zini o'zi aldashni to'xtatish kerak. Men vaqtim bo'lmayapti, lekin maktabda ham ularni ota-ona istaydigandek tarbiya qilib beradigan odamlar yo'q. Ota-ona uchun bolasini taqdiri qiziqmas ekan, maktabdagi domla uchun hech ham qiziq emas. U fidoilar, unaqa nimalar hozir qo'l bilan sanasiz yo topiladi yo topilmaydi. O'shaning uchun bunday yolg'onlardan voz kechish kerak. Haqiqat ko'ziga dadil qarash kerak. Biz farzandlarimizni tarbiyasiga befarq ekanmiz. Agar befarq bo'lmasak nima qilamiz? Hech qachon qo'ymaymiz u bilimsiz domlani bolamizga dars berishga qo'yadimi? Qo'yyaptimi? Demak, befarqligi uchun ruxsat berib qo'ygan. Befarq bo'lmaganda hech qachon ruxsat bermasdi. O'qituvchilardan ham iltimos. Hamma kasb, nafaqat o'qituvchilar. Kim nima ish qilayotgan bo'lsa, o'zi oid bo'lmasa shu ishga, o'zini mutaxassisman deb bilmasa, lutfan egasiga bersin. O'zi uchun emas, farzandlarining kelajagi uchun. Ularni taqdiri uchun. O'zi bugun qiynalib yashayotgan bo'lsa, bolasi ertaga bundan 5 battar bir holga kelishi mumkin, agar o'zi bugun ishiga nisbatan vijdonan yondashmasa. Umuman hozirda balki diniy bilimlarni yetishmasligidir buni ko'proq yana bir sabab. Diniy bilimlarni yetishmasligi asosiy sabab bo'lar, masalan aytsak, bu narsalarni hammasiga diniy bilimlar yetishmasligi. Albatta, din insonni hayotiga ma'no, mantiq olib keladigan, insonni tizginlab turadigan, insonni istaganicha vijdonsizliklar qilishiga qarshilik qiladigan eng katta kuchdir. Bu nuqtai nazardan ha, albatta shunday. Ya'ni halol, vijdonli, e'tiqodli deb boshda sanadik-ku. To'g'ri, birovni haqqini yemaydigan, birovni haqqini yeyishni biz faqat pul bilan o'lchamaymiz. Birovni bolasiga tarbiya bermayotgan, o'sha odamni haqqini yeyotgan, men seni bolangga tarbiya beryapman deb bolasiga non olib borayotgan, o'sha nonni halolmi olib boryapti? Halol topdim deb olib boradimi? Qanday halol topdim deb olib boradi? U vazifasini bajarmay turib qanday qilib bolamga men halol rizq qidiryapman deb aytadi? Tushuntirdimmi? Ya'ni har bir nuqtada kerak bu diniy bilimlar, e'tiqod, tarbiya. Albatta, albatta, bu siz mumkin emas. Ya'ni buni ertaga bir odam ikkinchi odamga zo'ravonlik qilmasligi, zulm qilmasligi, bulardan to'sib turadigan narsa Allohdan bo'lgan qo'rquv. Agar odamzod Allohni tanimasa, Xudoni tanimagan, Xudodan qo'rqmagandan qo'rq deydi-ku. Xudoni tanigan hech bir banda yo'qki undan qo'rqmasa. Faqat tanimaganlargina qo'rqmasligi mumkin. Ular ham to Alloh qo'rqitguncha qo'rqmaydi. Qo'rqitgan kuni qo'rqadi albatta. Hamma qo'rqadi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim shu. Hech bir nimani insonning tamal ehtiyojlaridan sug'urib olib nima qilib bo'lmaydi. Bilimni faqat o'zi haqiqatga olib bora olmaydi. Bilimni o'zi yetarsizdir.
E'tiqod bo'lsagina biz haqiqatga yetib boramiz. E'tiqod bo'lsagina shart. E'tiqod bo'lmasa endi haqiqatga deganim o'sha biz aytayotganimiz rivojlanishga boshqa hammasiga bilim dozi yetarsiz. E'tiqod bo'lmasa, iymon bo'lmasa, u bilimlarni tamoman sizni rivojlanishingizga emas, sizni xo'rlanishingizga ham sarflash mumkin. Va siz e'tiqodsiz odamga hech bir shaklda sen menga zulm qilyapsan, yomonlik qilyapsan deb tushuntirib bera olmaysiz. Umuman jurnalist sifatida jamiyatimizdagi asosiy muammolar, kamchiliklar haqida nima deya olasiz? Bizning jamiyatimizda fikrini o'zgartirmaydigan odamlar bor. Hamming qadar fikrga ega bo'lib turib, meni bilganim to'g'ri deydigan odamlar bor. Va xato fikrlarni yoyishga tirishayotganlar bor. Va shu holatida jasorat ko'rsatayotganlar bor. Yoshlarga o'rnak bo'lishga tirishayotganlar bor. O'zgarishni istamayotganlar bor. Bilimsizliklarini qabul qilmayotganlar bor. Ya'ni johilligini qabul qilmayotganlar bor. Har narsani bilaman deb o'ylayotganlar bor. Qotib qolgan nazariyalarni mahkam quchoqlab yashayotganlar ham bor. Qachonki biz bu zanjirlardan deylik, o'zimizni o'zimiz bog'lab olganimiz bu zanjirlardan qutqarar ekanmiz, ochilar ekanmiz fikrlarga. Orifga deydi ta'rif kerak emas deydi. Ya'ni har kimni ahvoli tutumidan, gapidan, so'zidan, qilig'idan, yurishidan, turishidan, yeyishidan, ichishidan, kiyimidan, boshqasidan, yonidagi odamdan ma'lum, unga ta'rif shart emas. Hamma kimni, kimligini juda yaxshi biladi. Odamlar o'zini yonidagilarni aldashib bas qilishgan. Aldanayotgan odamlar ham o'zlarini aldanayotganliklarini bekitishni to'xtatishgan. Yolg'onchini yuziga yolg'on gapiryapsan deyishni o'rganish kerak. Jamiyat bir-biriga rost munosabati bo'lishga sekin-sekin ko'nikish kerak. Biz bizni aldayotgan odamni qarang, andisha qilib, gapiga o'zimizni ishongandek ko'rsatamiz. Shunday qilsak to'g'ri deymiz. Odam yolg'on gapiryapti, shuni uyaltirmaydi deymiz. Shunaqa ham johil bo'lamiz. Nega uyaltirmaymiz? Uyaltirishimiz kerak. Yolg'on gapirayotganimiz to'xta deyishimiz kerak. Nega yolg'on gapiryapsiz? Nega va'da beryapsiz? Necha yildan beri yolg'on gapirasan, to'xtat buni. Qilolmasang qilma, lekin va'da berma. Ishontirma meni. Aldashda davom etma. Abdukarim aka, hayotingiz davomida yaqinlaringizdan olgan eng yaxshi maslahat. Har doim rahmatli otam aytardilar. Tuzatib bo'lmaydigan hech bir narsa yo'q. Masalan, bugun jamiyatda ichkilik ko'payib ketyapti deyligi. Ichkilik buni to'xtatishni imkoni yo'q deb o'ylaymizda. Ular vaholanki har kuni jamiyatga ziyon yetkazadi. Ular iqtisodga hech qanday foyda keltirmaydi. U agar o'sha nima deydi, uzum mahsulotlari, o'sha vino mahsulotlarini ishlab chiqaradigan o'sha zavodlar, fabrikalar bilmayman nima, ularni topayotgan daromadi ham davlatni iqtisodiyotimizni bilmayman 0.00 qancha bir foiz bir nimasi bo'lishi mumkin, lekin uni olib kelayotgan ziyoni undan ming marta ko'p. Endi eshitdim, men o'zgartirish mumkin emas degan narsalarga olib kelyapman. Jamiyatimizda shu nuqtasi bir chirkin nuqtasi. To'g'rimi? Bitta voqeani aytaman sizga. Uni hammamiz yaxshi bilamiz. Robinzon Kruzoni bilamiz, to'g'rimi? Bizni har bittamizni ahvolimiz Robinzon Kruzoni ahvolidan ming marta yaxshi. O'zbekistonda har bir fuqarosini bugungi ahvoli Robinzon Kruzoni ahvolidan yaxshi. To'g'rimi qo'shilasizmi? To'g'ri, to'g'ri. Robinzon Kruzo ana shu ahvolida odamxo'rni tuzatdi. Jumavoyda odamxo'r edi u. Biz bir alkashni tuzata olmayapmiz. Biz bir boyagi ichkilikka berilgan odam, bu odam bo'lmaydi deymiz. Siz nima qildingiz uni odam bo'lish uchun? Nima yordam qildingiz? Robinzon Kruzo boyagi hech bir imkoniyati, hech narsasi yo'q holatida qanday qilib bir odam xordi tuzatganda biz yonimizda, biz bilan birga katta bo'lgan, biz bilan birga yurib kelayotgan,
Yonimizdagi odamni odamlar safidan chiqarib qo'yganmiz. Ey, bular odam bo'lmaydi. Men nafaqat icha deganlarni aytmayapman. Xulqi yomon bo'lsin, u bo'lsin, bu bo'lsin, biz boyagi nafratlanadigan degan tomon bor-ku, go'yo biz yaxshimiz, bizni qarshimizdagi odam bo'lmaydi degan taraf bor-ku. Egri bo'lsin, to'g'ri bo'lsin, buzuq bo'lsin, boshqa bo'lsin. Biz ularni surib go'yoki nimaga ularni nimasiga, nega unaqa deb o'ylaymiz? Hech qanday aytyapman, bizni hammamizni ahvolimiz kruzoni ahvolidan ming marta yaxshi bo'lgan holatda bir narsa qilmayapmizmi? Ay bizda.